Ustunligini berib turgan, sovqotyapman. Ha. Senda bor ekani baribir. Bor, isib ketyapti. Ha, hozir pulini olamiz. Aka, ha. Topaymi, aka? Puling bormi ish qilib? Ha, bor, yur. Qarada lekin. Mana shu qatordan olsak bo'ladi. Yo'qsan. O'rtoqlarni tashlamagan, faqat qo'ygan. Esdalik, esdalik, aka. To'xta, balki o'yinchoqmi? Rostdan nima olaman? Qo'y, olmayapti. Balki pulingni qaraysan, oldin bormi, yo'qmi? Yo'q. Boya olding, ko'rdim. Puling yo'q de, har doim aka. Yo'q. Ma, har doim puling yo'q, uyalib qolmang, bitta bolalarni oldida bar. Ol, ol, ol. Ujini o'zingni pulingni u. Ha? O'zimnikimi? Qachon olding? Oy, puling yo'qmi, aka? Hop, bo'ldi. Tanishlaring bormi? Hop, yura. O'zi puling yo'q, bilaman. Har doim puling yo'q sani, aka. Yur, men to'layveraman. Men to'layveraman. Hop, men to'layveraman. Aka singillar orasida pul bo'lmaydi. Men mana buni olganman, ancha chiqib ketaman, qo'ying. Ma. Ne xafa bo'lsan, aka? Ha? Ne xafa bo'lsan? Chumchigingdan pulingni olib qo'ysam ham bilmayapsan-da. Bilaman manikiligini. O'zingdagi oshni ham oldirib qo'yasanmi? Ne uyalyapsan? Yomon gapirishda chiqib ketayotganda. O'zini san bilan chiqmagan ikkinchi bor. Yo'q.